Siz ham merengoviy rulet qilishni bilasizmi? Yokida sizni merengoviy ruletlaringiz o'xshamayaptimi? Unda bu retsept aynan siz uchun. Bismillahirrohmanirrohim deb 200 gramm tuxum oqini mikser idishimizga solamiz. Ustidan 300 gramm сахарный pudra solib, so'ng mikserimizni past оборот ida mikserlashni boshlaymiz. Пенка holiga kelguncha, ya'nida qattiq ko'pik holatiga kelguncha mikserlaymiz. Mikserlab bo'lib, 20 gramm kraxmal solib, yana bir marta mikserlab olamiz. So'ng qog'oz solingan listimizga bir xilda qilib tekislab chiqamiz. Bir xil qilib tekislab olganimizdan keyin ustini lopatamizda mana shunaqa qilib tekizib chiqamiz. Usti chiroyli bo'lib chiqishi uchun 50 gradusda man eng past olovda 40 minutga pechga qo'ydim. Pechimiz avval qizigan bo'lishi shart. Eng past gradusida manda 50 da 40 minutda mana pishib chiqishdi. Qup-quruq bo'lib quridi. Xuddi pastidaqangi размер da yana qog'oz, kalka qog'oz qirqib ustiga solamiz va merengoviy ruletimizni og'darib olamiz sekin. Og'darganimizdan keyin tagidagi qog'ozni ko'chirib olamiz. Merengimiz sovib turguncha 10 minut, 15 minut shu holatda qoldiramiz sovib olishi uchun. Merengoviy ruletimiz sovib olguncha biz bunga qaymoqdan krem qilib olamiz. Mikser idishimizga 1 litr qaymoq, 300-350 gramm shakar solib aralashtirib 10 minut морозилка ga qo'yamiz. 10 minut turgandan keyin olib mikserlab olamiz. Ichiga xohlagan mevalarni to'g'rab solishlar mumkin. Manda ananasli konservasi bor edi, o'shani soldim. Malina solishingiz mumkin, qulpinoy solishingiz mumkin, banan solishingiz mumkin. U sizni xohishingizga qarab bo'ladi. Aynan mana shunaqa qilib surkab chiqqandan keyin mevalarni terib 10 minutga o'z holiga qo'yib qo'ydim. Krem merengoviy rulet yumshatib, bemalol rulet qilganda aylanadi. Mana shunaqa qilib o'rab oldim va muzxonaga, морозилка ga qo'yib qo'ydim. Yo'q deganda 2 soat turishi kerak. Ustini xohlaganingiz, uyingizda qanaqangi meva bo'lsa, o'shanaqada bezatishingiz mumkin. Bezagi o'zingizni xohishingizga qarab bezatsangiz bo'ladi. Yoqimli ishtaha, foydasi tekkan bo'lsa, do'stlaringizga ulashib, layk bosishni unutmang.